Hoy ota-onalar, farzandlaringni qarg'amanglar. It deyapti bir xilga ota-onalar. Bolasini molga o'xshagan deyapti. Eshakka o'xshagur deyapti. Yer yutsin deyapti. Ota-ona farzandini shunaqa so'kyapti. Bir xilga ahmoqlar bor, o'zini o'zi so'kadi padaridan kelib. Yo'q, hoy ota-onalar, bitta narsani bilinglar, sizlarni duolaring o'q taqa o'tadi. O'q taqa. O'q ham hayron qoladi ota-onani og'zidan chiqqan farzandi uchun duosiga yo qarg'ishiga. Xo'p, farzandingiz ayb ish qildimi? Yomon ish qildimi? Qarg'agingiz kelyaptimi? Mana shu tilingiz aynalgingiz kelyaptimi? Zo'r so'zlarni ishlating. Muqobilidagi uni foydasiga tegadigan zo'r so'zlarni ishlating. Mana bugun nima uchun farzandlar ishlayapti, ter to'kyapti, nima uchun oilasini boqa olmayapti, pulini yetkazolmayapti, qarzga kirib ketyapti. Ha shu ota-ona eshakka o'xshagan deb so'kyapti-ku. Eshak-ku ertalabdan kechgacha ishlaydigan, pul topmaydigan jonzot. Mana o'sha 10 yil oldin bolangizni kichkinaligingizda eshak deb so'kkaningizning natijasini marhamat oling mana. Yo'q, siz meva kutyapsizmi farzandingizdan? Baraka topkur deb so'king. Uying bug'doyga to'lsin deb so'king. Baxting ochilsin deng.